Assalomu alaykum, Nurmat Imomov yana sizlar bilan navbatdagi she'rimni e'tiborlaringizga havola etaman. Quvvat olmoq mumkin cho'pdan, ayrilmagin zinhor to'pdan, qutulolmas quyon ko'pdan, birlashganni o'zar deydi, birlashmagan to'zar deydi. Chiqarmagin zinhor yoddan, chiqmaydi chang yolg'iz otdan, saboq olmoq shart hayotdan, birlashganni o'zar deydi, birlashmagan to'zar deydi. Do'stlar kuchun qilmasa jam, bo'lmasalar habib hamdam, hadsiz zarba yeydi har dam, birlashganda o'zar deydi, birlashmagan to'zar deydi. So'zlarida donish dono, Nur Muhammad bordir ma'no, ish tut doim oqilona, birlashganni o'zar deydi, birlashmagan to'zar deydi. Nurmat Imomov, Qashqadaryo viloyati, G'uzor tumani. Omon bo'ling, qadrli muxlis.